kunda 20 kitob o'qiydigan chellenjga yo'l. Shu chellenjni mana bugun boshlayapmiz. Ko'p ommabop bo'ldi yoki Binafsha Nuri sizlarga tavsiya qilaman, buni o'qiganlaringizdan keyin o'sha Binafsha Nurini ham o'qinglar. Undagi qahramon rosa sizlarning yoshlaringizga mosda. Yoshlar viloyat hokimi tashabbusi bilan bir kunda 20 bet kitob o'qiyman chellenji tumanimizning Yangi asr mahalla fuqarolar yig'inida ochiq deb e'lon qilindi. Qolgan mahalla fuqarolar yig'inida ham chellenj bugundan davom ettiriladi. Hammani chellenjda qatnashishga taklif etamiz. 20 sahifa kitob o'qiydigan chellenjga qo'shilishini men taklif qilaman. Hammaga omad, hammaga sog'lik. Davom etadi yana joylarda uchrashuvlarimiz. Shuning uchun chellenjga faol bo'lishlaringizni so'rayman. Rahmat.